assalomu alaykum qadrdonlar bugundan boshlab sistematika darsini boshlaymiz botanika fanida sistematika bu o'simliklarni qon qarindoshligi kelib chiqishiga ko'ra ma'lum bir tartibga solish bilan shug'ullanuvchi botanikani bir bo'limi hisoblanadi bu fanga asos solgan olim karl line karl line tarixda ilk bora o'simliklarni tur turkum oila sinf kabi kategoriyalarga ajratib o'rganishni taklif etdi bu birinchi xizmati hisoblanadi karlneyni ikkinchi xizmati turni boshqa sistematik kategoriyalardan ajralib turishligi uchun uni ikkita nom bilan nomlash ya'ni qo'sh nomlash binar nomenklaturani fanga kiritdi tabiatda judayam ko'pchilik turlar bo'lib ham xalqaro nomenklatura bo'yicha nomlangan turlarni barchasi ikkita so'zdan iborat ya'ni qo'sh nom bilan nomlanadi karlinening uchinchi xizmati shundan iborat bo'ldiki u o'simliklar va hayvonlar nomini lotin tili bilan nomlash orqali botanika va zoologiya tilini fanga kiritdi lotin tilida nomlanadi barcha hayvonlar o'simliklar ularning nomlari sistematik kategoriyalari belgilari ya'ni bu xalqaro nomenklatura deyiladi 3 uchta mana shu xizmati bor yaxshilab yodlab qo'yinglar umumlashma bo'ladi hozirgi kundagi o'simliklar sistematikasi quyidagi kategoriyalardan tashkil topgan bo'ladi turlar turlar turkumlarga birlashadi turkumlar oilalarga oilalar sinflarga ya'ni ajdodlarga ajdodlar bo'limlarga bo'limlar esa o'simliklar dunyosi kabi yagona birlikka birlashadi demak tushunarli bo'ldi endi mana oxirida mavzuyimizni oxirida sizlarga bitta o'simlikni ma'lum bir naqa sistemai kategoriyasini beryapti buni yodlab qo'yinglar meksika g'o'zasi haqida meksika g'o'zasi g'o'za turkumiga kiradi gul gulhayridoshlar oilasiga kiradi ikki uruh' pallalilar ya'ni magnoliya simonlar sinfiga kiradi gulli o'simliklar yopiq urug'liklar yoki magnoliya toifa bo'limiga kiradi magnoliya toifa bo'limi uchta işte nomli yopiq urug'li ham deyiladi gulli o'simlik ham deyiladi undan <coughs> tashqari magnoliya toifa ham deb ataladi birinchi o'rganiladigan bo'limimiz suv o'tlari bo'limi suv o'tlari bo'limi yer yuzida eng birinchi paydo bo'lgan o'simliklar shu sababli ularda hali to'qima o'rgan degan tushunchalar yo'q bular uh, organ to'qimalarga ge bo'linmaganligi tufayli tubani o'simliklar deyiladi bularning tanasi qattana yoki tallom deb ataladi bularda har xil pigmentlar bor yashil bor sarg'ish yashil bor ko'k yashil bor qo'ng'ir qizil sariq kabi pigmentlar uchraydi lekin bu pigmentlar yuksak o'simliklardagi kabi xloroplastlarda emas balki xrmatora bo'ladi xramatoforada joylashgan bo'ladi xlorofil pigmenti yoki boshqa pigmentlar demak tushunarli bo'lib bularni tanasi to'qima va organlarga ajramagan tanasi qattani yoki tallon deb ataladi pigmentlari xromatoforasida joylashadi shular bilan yuksak o'simliklardan farq qiladi o'rganib chiqamiz bir hujayrali suv o'tlar ha suv o'tlarini yer yuzida o'ttiz mingta turi bo'lib turi tarqalgan bo'ladi suv o'tlarni o'rganuvchi fan bu algologiya fanidir bir hujayrali suv o'tlardan ikkita suvotni o'rganib od chiqamiz oddiy xlorella hamda xlamidomanada oddiy xlorella bu bir hujayrali suv o't mustahkam qobiq yupqa mustahkam qobiqdan iborat ichida sitoplazmasi bor yadrosi bor hamda xramatoforasi bor yashil rang berib turuvchi pigmenti bor ichida ya'ni xlorofili pigmenti bor demak xolorella yashil suvo'ti hisoblanadi bir hujayrali yashil suv o'ti bu asosan oqmaydigan suv havzalarda uchraydi buni gullab qolgan suv ham deb ataladi ho'p xromatoora yordamida xuddi o'simliklar singari fotosintez jarayonini amalga oshiradi endi bularda ildiz bo'lmaganligi sababli suv va unda erigan mineral tuzlarni yoki karbonat angidridni po'sti orqali shimib oladi yoki chiqarib tashlaydi asosan jinsiz usulda ko'payib bu jinsiz usulda köp ko'payishi ko'p bo'laklarga bo'linish yoki shizogoniya usulida bo'linish ham deb ataladi bir bitta hujayraning ichi teng to'rttaga yoki sakkizta bo'lakka bo'linadi har bir bo'lak alohida qobig'i bilan o'ralgach mustaqil xlolellaga aylanadi xlorella bir hujayrali suvot ko'payishi ham juda tez amalga oshadi yangi bo'linish natijasida hosil bo'lgan xlorellani yana ko'payishi uchun bor yo'g'i bir sutkani o'zi yetarli bir sutkadan keyin yana bo'linib ko'payishni boshlaydi kuz kelganda xlorella qalin zich qobiqqa o'raladi ya'ni sporaga aylanib shu spora holida qishlaydi bahor kelganda shunchaki xlorellani o'zi qaytib chiqmaydida ana shu sporani ichida ham bir nechta bo'laklarga bo'linib ko'pgina xlorella suv o'tiga aylanib chiqadi xlamidomanada doshlar da, oilasiga mansub yana bir o'simlik xlamidomanadadir xlamidomanadani asosan iflos va azotli birikmalarga boy suv havzalarida uchratish mumkin ba'zan akvarium devorlarida ham o'sadi mana shu akvarium devorlari uchinchi e, bor kel ikkinchi bor kelyapti biz agar esinglarda bo'lsa eladeya subotada ham mana shu akvarium devorida uchratgan edik ikkinchisi manada bo'lsa uchinchi akvarium devorlarida uchraydigan organizm bu chuchuk suv gidrasi hayvonlardan bitta hayvon mana shu akvariumlarda tabiiy holda uchraydi ko'p hujayrali yashil suv o'tlar bular asosan tushik suvlarda bizning mana shu ichki suv havzalarimizda uchraydigan suv o'tlari hisoblanadi bularga va spiragiraladvaaa kabi suv o'tlar misol bo'ladi ulotriks vakili belbog'li ulotriks, ulotriks bo'lib ipsimon zanjirli zanjir shaklida tuzilgan bo'lib tanlomi shoxlanmagan uni tuproqqa yoki loyga rizoidlari biriktirib turadi rizoid qismi rangsiz bo'ladi qolgan qismi yashil rangda bo'ladigan bir xildan bir xil shakldagi hujayralardan tashkil topgan bo'ladi nima sababdan belbog'li ulotriks deyiladi desa chunki uni har bir hujayrasidagi xramatoforalari belbog' shaklida joylashgan ulutriksning ko'payishi muhim ahamiyatga ega chunki bu ko'payish jarayonidan biologiya masalalarini ishlashda ko'p foydalanishadi ulotrik jinsiz hamda jinsiy ko'payadi jinsiz ko'payishida to'rtta yoki sakkizta hujayraga aylanib va hujayrasi hosil bo'lgan hujayralari zoosporalar deyiladi zoosporalarning alohida belgisi har birini to'rttadan xifchinlari joylashgan bo'ladi zo'sporalar ma'lum bir da, vaqt davomida suvda harakatlanib o'ziga qulay joy topib olgandan so'ng xuddi raketa qo'ngandek suv ostiga qo'nadi tanasi kundalangiga ten teng ikkiga bo'linadi teng ikkiga bo'linishda moddalar notekis taqsimlanadi ya'ni xaromatoforasi zooxromatoforasi bo'lingan hujayraning yuqori qismida qolib ketib qoladi qolgan e, rangsiz qismi pastki qismda qoladi ya'ni xromatofora hujayra ikkiga bo'linganda faqat bir tomonga o'tadi pastki rangsiz qismi rizoidga aylanadi yuqorida qolgan bitta xromatoforali hujayra ko'p marta bo'linish natijasida yangi bir otriks e, ipi hosil bo'ladi shu orqali jinsi ko'payadi jinsiy ko'payishi jinsiy ko'payishida ma'lum bir hujayralarida teng kalla teng kattalikdagi izogametalar hosil bo'ladi izogametalar bir biriga aynan o'xshash bo'lib har bir izogametada ikkitadan xifchin bo'ladi bular izogametalar ikkitasi qo'shilsa bitta zigota hosil bo'ladi zigota ma'lum bir vaqt davomida tinim davrini o'taydi tinim davri o'tagandan keyin zigotani o'zi to'rtta hujayraga aylanadi va har bir hujayra xuddi zospora singari ulotrik ipini hosil qiladi demak bitta zigotadan to'rtta ulotrix hosil bo'lar ekan bitta zigota esa ikkita izogametaning qo'shilishidan hosil bo'ladi har bir izogametani xifchinlar soni ikkitadan bo'ladi zoosporadan farqlab olinglar ho'p keyingi o'rganadigan suvotimiz spiragira spiragira hovuzda zovurda va sekin oqadigan suvlarda uchraydi xuddi ulotrik singari buni ham iplari shoxlanmagan bo'ladi yirik silindrsimon hujayralardan tuzilgan lekin ulutriksdan farqli ravishda işte. bu rizoidsiz o'simlik ya'ni u hech narsaga yopishmasdan suvda erkin holda qalqib turadi suv omborlarda ko'llarda daryolarda uchraydigan kladofora suv o'ti yirik bo'ladi shoxlangan bo'ladi bo'yi ba'zan bir metrgacha yetadi ariq hovuz ko'l va sholi poyalarida shoxlangan begona o't hara o'sadi hara bo'yi o'ttiz oltmish santimetr keladigan rezoidli shoxlangan tallomga ega bo'lgan suv o'tidir o'zbekiston respublikasi xususan o'rta osiyo suv o'tlar dunyosini o'rganishda akademik ahror muzaffarovich muzaffarovning xizmatlari juda kattadir u faqat o'rganibgina qolmasin balki xlorella suvi o'tini qishloq xo'jalik chorva mollariga ozuqasiga qo'shib berilishi orqali yoki bo'lmasa tut ipay qurtlarini barg barglariga ovqatini qo'shib berish orqali xlorella suv o'tini ularni massalari yoki mahsuldorligini ortishini isbotlab bergan va bu orqali davlat mukofotiga sazovor bo'lgandir keyingi bo'limimiz qo'ng'ir va qizil suv o'tlari bo'limi bular bizda uchraydigan suv o'tlari emas qo'ng'ir yoki qizil suv o'tlar asosan dengiz suv o'tlari hisoblanadi dengizlarda va okeanlarda sho'r suvlarda o'sadi avval dastavval bularni ranglariga ko'ra farqlab olamiz qo'ng'ir suv o'tlarga yapon laminariyasi kiradi qizil suvo'tlar ta. porfira fillafora hamda nemalion dengizlarda uchraydigan yashil suvo't bu ulva mana shu yashil qizil qo'ng'ir suvo'tlarda alohida ajratib olinglar bularga rang berishda asosan karotin pigmentlari ya'ni sariq pigmentlar hamda zarg'aldoq ksantofil pigmentlari muhim ahamiyatga egadir dengiz uchrovchi laminariya turkumiga mansub bo'lgan yapon laminariyasi bu o'simlik asosan yapon dengizining shimoliy qismlarida uchraydi jinsiz zoosporalar va jinsiy izogametalar orqali bo'linib ko'payadi xuddi ulotriksga o'xshab bu ham rizoidli shoxlanmagan bo'ladi lekin yirikligi bilan farq qiladi bo'yini uzunligi olti o'n ikki metr eni esa o'n yetmish besh santimetr keladi u ana shu qirg'oqlarni yigirma besh o'ttiz o'ttiz besh metr chuqurlikkacha bo'lgan suv doim harakatlanib turadigan qismlarida uchraydi xo'jalikda judayam ahamiyati katta u ovqatga ham ishlatiladi hamda yem xashak sifatida ham foydalaniladi judayam unumli foydalanish xususiyatiga ega va massasi ya'ni hajmi katta bo'lganligi uchun dengiz karami ham deb ataladi yapon laminariyasi yoki ya boshqa dengiz suvo'tlarini tarkibida darmon dorilar ko'p bo'ladi ozuqa modda oqsil moddalar shakar moddalar juda yam ko'plab uchraydi va eng asosiy tomoni bularning tarkibida yog' kam bo'ladi bundan tashqari dengiz suv o'tlari o'zida o'zida xlor brom yod kabi e elementlarni to'playdi va shu orqali e organizmni mikroelementlar bilan boyitadi bularni iste'mol qilinsa suv o'tlari suv o'tlaridan nemaliom bilan ulva faqatgina ovqatga ishlatish uchun e ko'paytiriladi yoki e terib olinadi norvegiyada islandiya shotlandiya irlandiya angliya kabi davlatlarda asosiy e, uy hayvonlariga berish uchun suvotlardan foydalanishadi endi ahamiyatli tomoni agar agar degan mahsulot olinadi degan qizil suvotidan agar agar mahsuloti sanoatda hamda laboratoriya sharoitida ishlatiladi laboratoriyada bakteriya va zamburug'larni ko'paytirish uchun ozuqa muhiti sifatida qo'llansa sanoatda esa marmelad va muzqaymoq ishlab chiqarishda muhim ahamiyatga egadir hammaga hə, rahmat suv o'tlar bo'limi shundan iborat edi kelgusi darslarni kutib qoling sizlar bilan biologiya fani o'qituvchisi bekzodbek azamov